Büyük iş qilishning birdan-bir yo'li qilayotgan ishingni sevishingdir. Agar bunda ishni topmagan bo'lsang, izlashda davom et. Steve Jobs. Ko'pgina boshqa dasturlash tillaridan farqli ravishda PHP qandaydir tashkilot yoki kuchli dasturchi tomonidan yaratilgan emas. Uni oddiy foydalanuvchi Rasmus Lerdorf 1994-yili o'zining bosh sahifasini interaktiv uslubda ko'rsatish uchun yaratgan. Unga personal homepage, shaxsiy bosh sahifa deb nom bergan. PHP veb texnologiyalar tili. PHP ni o'rganish uchun avval HTML, CSS va JavaScript dasturlash tillaridan xabardor bo'lish lozim. PHP dasturlari ikki usulda bajarilishi mumkin. Web serverlar tomonidan ssenariy ilovasi va konsol dasturi sifatida. Bizning maqsadimiz web ilovalarini dasturlash bo'lgani uchun asosan birinchi usulni ko'rib chiqamiz. Buning uchun kompyuterimizga web serverini o'rnatib olishimiz kerak. Brauzerimizni ishga tushiramiz. ospanel.io saytiga kirib, Open Server dasturini yuklab olamiz. Yuklash buyrug'ini tanlaymiz va dasturni yuklab olamiz. Yuklab olingan dasturni ishga tushirib, kompyuterimizga o'rnatib olamiz. Ushbu holatda bizning ko'rsatgan manzilimizda ospanel nomli papka hosil bo'ladi. Papkani ochib, operatsion tizimimizning turiga qarab 64 yoki 86 versiyalarni ishga tushirishimiz kerak. Ushbu holatda ekranning pastki qismida qizil bayroqcha hosil bo'ladi. Qizil bayroqchani ustida bir marta bosib, sozlamalar bo'limini to'g'rilab olamiz. Barcha fayllarimizni browser bo'limida ko'rish uchun domen bo'limiga o'tib, o'zimizga domen yaratib olamiz. Imia domena bo'limiga domen nomini kiritamiz. dars.log. Ushbu domenimga tegishli bo'lgan fayllar qayerda saqlanganligini 3 nuqtani bosish orqali ko'rsatamiz. Agar sizda avvaldan yaratilgan fayllar mavjud bo'lmasa, Novaya papka tugmasini bosib, o'zingizga fayl yaratib olishingiz mumkin. Bir narsa yodingizdan chiqmasin. Bu hammasi ospanel ichidagi domains faylining ichiga saqlangan bo'lishi lozim. Dabavit qo'shish tugmasini bosib, yaratgan domenimizni qo'shib olamiz. Saqlanish tugmasini bosib saqlaymiz. Serverimizni ishga tushirib yuboramiz. Buning uchun pastdagi qizil bayroqchani ustiga bosib, zapustit, ya'ni ishga tushirish buyrug'ini tanlaymiz. Serverni ishga tushirib oldik. Endi brauzerni ochib, yuqorida kiritilgan domen nomini yozamiz. dars.log va enter tugmasini bosamiz. Ushbu oyna bizga serverimiz ishlayotganligini ko'rsatib beradi. Lekin bizda hali hech qanday PHP fayl yaratilmagan. Endi esa sizlar bilan birgalikda PHP faylini yaratib, uni brauzerda ishlatib ko'ramiz. Buning uchun men Sublime Text redaktoridan foydalanaman. PHP kodlarini yozish uchun doimo burchakli qovus ochamiz. So'roq belgisi qo'yiladi. PHP yoziladi. Uni tugatish uchun esa so'roq belgisi va burchakli qovus yopiladi. Ushbu belgilar orasiga yozilgan barcha kodlarni web serverim PHP kodi sifatida tushunadi. Endi esa echo buyrug'ini ishlatib ekranga salom so'zini chiqarib ko'ramiz. PHP kodidagi qatorlar tugaganda doimo nuqta virgul qo'yiladi. Faylni saqlaymiz. Faylni yuqorida ko'rsatilgan domains papkasini ichidagi dars.log faylni ichiga PHP kengaytmasi bilan saqlaymiz. Birinchi dars.php kengaytmasi qo'yiladi. Endi brauzerimga qaytib, unga qayta yuklash buyrug'ini beraman. Ushbu holatda ekranda mana ko'rib turganimizdek birinchi dars.php fayli ko'rindi. Uni ustida
sichqonchani tugmasini bosamiz. Va ekranga biz kiritganimiz salom so'zi chiqdi. Ushbu darsda sizlar bilan birgalikda PHP haqida tushunchaga ega bo'ldik. Open serverni qanday ishlatish va unda PHP faylni yuklash haqida tushunchalarga ega bo'ldik. E'tiboringiz uchun rahmat.